G'oliblik qonuniyatlari. 12-qonun. Sog'lig'ingizga g'amxo'rlik qiling. Aytaylik, sizning bahosi 1 million dollardan ortiq turadigan tulporingiz bor. Siz uni qanday parvarish qilgan bo'lar edingiz? Nima bilan ovqatlantirasiz? Unga limon sharbati bilan aroq ichirib, mayonezli qovurma kartoshka berarmidingiz? Suv o'rniga pivo yoki desertli muzqaymoq bilan siylaysizmi? Uni tungi klublarga olib borib, shovqin sirolli musiqa, raqslarni eshitishga majbur etasizmi? Tun bo'yi televizordan allaqanday ko'rsatuvlarni tomosha qildirasizmi? Albatta bunday qilmaysiz. Axir ot oddiy suvni, sularpani, qarsillama toza xashak va keng maydonlarni sevishini ko'pchilik biladi. Ammo ming-ming taassufki, juda ko'p kishilar yuqorida tilga olingan noqulay vaziyatlarga o'zlarini urib, butun umrlarini o'z ixtiyorlari bilan zaharlab, salomatliklarga qaqshatqich zarba bermoqdalar. Beo'xshov bazmi so'ronlarda o'zlarini hech kimdan kam emasliklarini ko'z-ko'zlash orqasidan ota-onasining topgan tutganini, o'zining sog'ligini beparvo sovurmoqdalar. Salomatlik og'riqsiz yashashdangina iborat emas. Siz salomatlik deganda nimani tushunasiz? Ko'pchilik kishilar hech qayerim og'rimayapti, demak soppa-sog'man deb hisoblashadi. Aslida bu boshqacharoq. Bizning g'ayratli va tashabbuskorligimiz, quvnoqligimiz, mehnatsevarligimiz, ishtahamiz, o'zgalarga samimiy munosabatimiz barcha-barchasi salomatligimiz bilan bog'liqdir. Biz doimiy ravishda sog'lig'imizni mustahkamlab, chiniqtirib borishimiz zarur. Ba'zilar harakatni salomatlikka putur yetgandan so'ng boshlashadi. Buning samarasi juda kam. Qaytalovchi dardlarga aylanishi mumkin. Har qanday holatlarda ham oldini olib, aniq vaqtida harakat qilinmasa, keyinchalik vaziyat og'irlashib, jiddiy xatarlarni yuzaga keltirishi mumkin. Tanadagi nogahoniy zo'riqishlar inson faoliyatini izdan chiqaradi. Uni davolash bosh masala darajasiga ko'tarilishi kerak. Siz ehtimol ushbu satrlarni o'qiyotib, g'oliblar haqidagi bu kitobga salomatlik mavzusidagi bob qayoqdan kelib qoldi deb o'ylayotgandirsiz. G'oliblar o'z faoliyatlarini sifatli davom ettirish uchun jismoniy baquvvat, ko'tarinki ruh egasi bo'lishi lozimligini yaxshi bilishadi. Axir, dard tufayli to'shakka mixlanib yotgan kishi qanday qilib dunyoni zabt eta oladi? Siz o'zingizni qanday his qilyapsiz? Oilada, jamoat joylarida, ishda kayfiyatingiz joyidami? Hech kimni ranjitib qo'ymadingizmi? Biz qanday nafas olyapmiz? Nima yeb, nima ichyapmiz? Hammasidan lazzatlanar ekanmiz, demak tanamizda sog'lom qon, sog'lom kuch ufurib turibdi. Bu kayfiyat ko'taringki, bizni g'alaba sari yaqinlashtiradi. Shodligimizni ta'minlaydi. Harakatlarimizga aniqlik baxsh etadi. Haddan oshmaslik kerak. Bizning davrimizga kelib salomatlikni asrash uchun nima qilish zarurligiga bag'ishlangan risola kitoblar, maqolalar, ko'rsatuvlar, turli uchrashuvlar ko'payib ketdi. Boz ustiga nomlari ming xil, ammo ta'siri bir xil bo'lgan dorilar ixtirosi va reklamasi o'z chegarasidan chiqib ketdi. To'g'ri, hamma ham o'z mijoziga nima to'g'ri kelishini bilavermaydi. Bu deganimiz kimgadir shifo bag'ishlagan dori ikkinchi bir kishini balki behuzur qilar, holatini og'irlashtirib qo'yar. Shu narsani unutmaslik lozimki, salomatlik borasida tavakkalchilik va me'yorni unutish xatarli kechadi. Biz uchun oqilona va ishonchli turmush tarzi kerak. Quyidagi soddalashtirilgan tartib qoidalarga bir oz e'tibor bering. Bir xil taomni doim iste'mol qilishdan saqlanish lozim. Oz-oz turli xil ovqat iste'mol qilish hamisha bexavotir bo'ladi. Allaqaysi risolani o'qib, o'zingizda yo'q kasallikni paydo qilib, parhez tutib yurishlar ham o'zini oqlamaydi. Kechasi-yu kunduzi valaqlayotganlarga emas, organizmingiz nimani xohlayapti, o'shanga quloq soling. Ovqatlanish, uyqu, to'g'ri jismoniy mehnatni tashkil qilish salomatlikning bosh mezonlaridandir. Qolganlarini tanamiz talab qilishi bo'yicha iste'mol qilishimiz lozim. Shu ma'noda yaxshi yoki yomon ovqat yo'q, uni qabul qilishga xohish bormi yo'qmi, shuni his eta olishimiz kerak. Yegisi kelgan narsani bemorga, xohlaganlarga yediring, ko'maklashing. Ko'pincha biz nimani unutib qo'yamiz?
Hayot hamisha bizga zavq bag'ishlashi, ehtiyojlarimizni qondirishi lozim. Har xil taqiq va cheklovlar bizning sabr-bardoshimizni toshirib yuboradi. Shunga qaramay, hamma ham shaxsan o'ziga taalluqli taraflama jiddiy bo'lishi kerak. Bu bizdagi holatni his qilishni yaxshilaydi. Salomatligimizni katta kichik xatarlardan saqlaydi. Me'yorni saqlash muhimdir. Qanday ovqatlanish kerak? Ochig'ini aytganda hammamiz ham bilib-bilmay ko'p ovqat yeymiz. Biz qabul qilayotgan ovqatlar salmog'ini so'zsiz kamaytirib borishimiz talab etiladi. Bu bizni og'ir vaznli holatlarda mashaqqat chekishdan qutqarib qoladi. Olimlarning ko'plab tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, inson kundalik taomning 3dan 1 qismini iste'mol qilish evaziga bemalol ishlab yashashi mumkin ekan. Vaholanki, ba'zi xonadonlarda kun bo'yi taom tayyorlash va iste'mol qilish bilan vaqt o'tib ketadi. Ortiqcha qabul qilingan taom bizga kuch-quvvat, lazzat bag'ishlamaydi. Salomatligimizga jiddiy putur yetkazadi. Shuning uchun ham taom ozroq va ohista, shoshilmasdan chaynab iste'mol qilinsa, ovqat ta'mi o'zgacha lazzat bag'ishlaydi. Hech qachon quyidagi ko'rsatmalarni buzib bajarmang. Hamisha o'tirgan holda yeb ichishga odatlaning. Aslo tik holatda yurib ketayotib, biror transport vositasini boshqarayotib, o'qib yoki televizor ko'rib ovqatlanmang. Ovqatlanish paytida tinchlik, osoyishtalik ham ishtahani ochadi. Kishi nima yeyotganini his qildirib turadi. Ovqatdan lazzatlanmagan kishida noxush tuyg'u tug'iladi. Tez ovqatlanish, ichimliklarni aralashtirib iste'mol etish hiqichoq va kekirishni paydo qiladi. Bu eng odobsizlik hisoblanadi. Qand, kofe, hayvonot yog'i, spirtli ichimliklarning salomatlikka daxldorligi aldamchidir. Ularni ko'p iste'mol qilib bo'lmaydi. Eng tabiiy narsalarni, meva-cheva, poliz mahsulotlarini ko'p tanovul etish kerak. Ichimlik. Ichimlik deganda aroq, vino, pivo, turli kimyoviy usulda tayyorlangan rangli suvlarni o'ylamang. Toza, tiniq va oddiy suv ichish organizm mo'tadilligini ta'minlaydi. Ovqatlanayotgan paytda iloji boricha kam suyuqlik iching. Kofe, Coca-Cola va boshqa rangli ichimliklar sizga oniy huzur bag'ishlasa-da, organizm uchun turgan bitgani zarardir. Har bir inson o'z tanasini yetarli miqdorda suyuqlik bilan ta'minlashni bilishi zarur. Har bir kishi kuniga o'rtacha 2-3 litr suyuqlik ichishi lozim. Ishga kirishayotib, chiqayotib, yotish oldidan 1 stakan miqdorda suv ichish ziyon qilmaydi. Kuchli gazlangan suv va sovutilgan suvlarni ichish jigarni, oshqozon ichak a'zolarini, o't tufakni yallig'lantirishi, ichni qotirishi mumkin. Nafas yo'llariga ham noxush ta'sir ko'rsatadi. Harakat. Harakatlanish salomatlikning belgisi hisoblanadi. Tanamiz harakat qilishi uchun yaratilgan. Aslo bir joyda kun bo'yi yotish yoki o'tirish uchun yaratilmagan. O'rtacha har kuni 60-70 chaqirim yo'l bosish ko'zda tutilsa-da, siz uni piyoda yurish imkoniyati tug'ilganda bajarsangiz ham katta gap. Har kuni bo'sh vaqt topish oson kechmaydi. Bizning kundalik jismoniy mashqlarimiz kun bo'yi tetik, xushchaqchaq, ishchan vaziyatda bo'lishimizni ta'minlaydi. Ba'zilar buni yaxshi bilishsa-da, ayrimlar arzimagan sabablarni ro'kach qilishadi. Xalqning shunday iborasi bor. Kim yoshligidan serharakat bo'lmasa, keksayganda kasalxonalarga ko'p yuguradi. Hordiq. Berilib mehnat qilgandan so'ng dam olishni ham o'rniga qo'yish kerak. To'xtovsiz yelib yugurish hayot emas, halokatdir. Ish paytida ham tez-tez tanaffus bo'lib turgani yaxshi. Yoqimli kuy tinglash, mazmunli kitob o'qish, toat ibodat qilish, yaqinlarni ziyorat qilish, meditatsiya va yengil sport turlari bilan shug'ullanish, cho'milish kishiga rohat bag'ishlaydi. Uzoq muddatli reja. Havaskorlar va katta tajribaga ega malakali kishilar o'rtasidagi farq shundan iboratki, ular uzoq muddatlarga mo'ljallangan istiqbolli rejalarga ega bo'ladilar. Malakali insonlar arzimas yutuqlar uchun uzoq muddatli rejalarni tashlab qo'yib, o'zlarini duch kelgan tomonga urmaydilar. Haftasiga 95 soat mehnat qilib, ozgina vaqtda erishiladigan yutuqni ta'minlash mumkin, ammo kelajakdagi katta rejalarni bajarishda xalaqit berishi ehtimoli bor. Masalan, charchash, biror xastalikka yo'liqish yoki ma'naviy moddiy xarajatlar katta ishlarni amalga oshirishda depsinish paydo qilish ehtimoli bor. Odatdagidan ko'proq miqdorda kofe solib tayyorlab ichish bir muddatgacha
kişiga tetiklik baxsh etishi bor gap. Ammo biz bu bilan keyinchalik organizmimiz faoliyatiga zo'riqish paydo qilishimiz mumkin. Siz grip xastaligidan xalos bo'lmay turib, ishga kirishar ekansiz, ehtimol loyihangizning ko'zda tutilgan qaysidir qismlarini muvaffaqiyatli hal qila olarsiz. Afsuski, uzoq muddatli rejangizni amalga oshirishdan avval bunday ishga kirishish qisqa o'ylikka, boshqacha ifodalasak, nodonlikka yo'l ochgan bo'lasiz. Shuning uchun ham katta rejalarni bajarishda qisqa muddatli ishlarga o'ralishib qolmaslik lozim. G'oliblar hamisha yangi rejalarni bajarishga kirishar ekanlar, har doim o'z kasalliklariga yetarlicha e'tibor beradilar. Kuch-quvvat, ishonch bilan kelajakka qadam tashlaydilar. Velosiped poygasida qatnashuvchilardan ularning ortiqcha vazni davonga chiqish paytida qo'shimcha kuch harakatni talab etadi. G'oliblar shaxsiy salomatliklariga ehtiyotsizlik qilishlari ish qobiliyatlarini zaiflashtirishini juda yaxshi biladilar. Amaliy mashg'ulotlar. Bugundan boshlab o'z salomatligim bilan yetarli darajada mashg'ul bo'laman. Birinchisi, bugundan e'tiboran ongli ravishda ovqatlanishga o'taman. Ovqatni oz yeb, ohista chaynab, ta'midan lazzatlanishni o'rganaman. Endilikda nima iste'mol qilsam ham jiddiy ahamiyat beraman. Ko'proq taomnomamda meva va sabzavotlar bo'lishiga erishaman. Men yengil tamaddi qilishni xohlab qolsam, meva va yong'oq iste'mol qilaman. Ikkinchisi, bugun bir necha stakan suv ichaman. Agar ovqatdan oldin suv ichsam, qorinni taomga to'ldirishdan xalos bo'laman. Uchinchisi, har kuni kamida 35 daqiqa jismoniy mashq bilan shug'ullanishni odat tusiga kiritaman. Yugurishni o'rganaman. Charchoq sezsam, ohista qadam tashlashga o'taman. O'zimni aslo zo'riqtirmayman. 4-chisi, endilikda ish vaqtida har 90 daqiqada dam olaman. 5 daqiqa ochiq havoda bo'laman va bir nechta jismoniy mashqlar bajaraman. Bu bilan o'zimga quvvat yig'aman va ishimda unumdorlikka erishaman. 5-chisi, o'z shifokorimga ega bo'laman.